Xo'p, salom, salom, Alfa 11 obunachilari, 120 million hisobda, balansda pul bor. Sizlarga Xbet kontorasida, xo'p, Vampir o'yiniga qani ko'ramiz. Xo'p, do'stlar, 2x ushlashimiz kerak. Xo'p, do'stlar, 2x ushlagandan keyin hamma o'zini hisobidan kelib chiqqan holda bosamiz, do'stlar. Xbet kontorasida Vikrom promokoddan ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar o'xshaydigan strategiya, do'stlar. Qani ko'ramiz, 6 million. Xo'p, yaxshi tushib berdi, do'stlar, ko'rib turgan bo'lsanglar. Qani, do'stlar, hamma o'zini hisobidan kelib chiqqan holda endi bosadi. Sizlar 3000 so'mdan bosib ushlasanglar ham bo'ladi 2xni. Keyin kattaroq summadan bosib o'ynasanglar ham bo'ladi, do'stlar. Men hisobim baland bo'lgani uchun bemalol o'ynayapman, do'stlar. Qani ko'ramiz, Xbet kontorasidan Vikrom promokoddan ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar tushib beradi, do'stlar. Xo'p, endi balansni bitta tushirib olamiz. Endi 2 millionni shaqillatib uramiz, do'stlar. Yomon emas. Ko'rib turgandek, do'stlar, нормальный soqqa bor. Xbet kontorasi, do'stlar. Vikrom promokoddan ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar o'xshaydi, do'stlar. Bitta layk bosib ketamiz, kommentariy yozib ketamiz, do'stlar. Fikringlarni bildirib ketamiz. 32 million choqillatdik, do'stlar. Sekingina chiqsanglar ham bo'ladi shu paytda o'zida, do'stlar. Men азартный berilib o'ynayapman, do'stlar. Sizlar chiqsanglar ham bo'ladi. Yaxshi, yomon emas. Xo'p, bo'ldi. Yetadi, do'stlar. Xbet kontorasidan Vikrom promokoddan ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar bo'ladi.